Assalomu alaykum, aziz obunachilar, aziz mijozlar. Ertaga 17-iyul, haftaning juma kuni 140 ming so'mdan sotamiz. Inshaalloh kelaverasizlar. Azizlar, hammaga juma muborak bo'lsin. Ha, bugun kech qolib ketdik, ishlar ko'payib, molimizni video qilolmadik. Ertaga inshaalloh ikkita mol so'yamiz, kelaverasizlar, kutib qolamiz. An'anamizga sodiq qolgan holda o'sha yana o'sha 1 kilo go'shtni kommentariyada ko'p layk to'plagan insonga beramiz. Hop, ertaga o'yinimiz o'sha shom paytigacha tugaydi. Shomda ketishda e'lon qilib ketamiz. Kelaverasizlar. Shogird, orientirda tushuntiring endi. Kelinglar, ko'chaga chiqib tushuntiramiz. Masjid kelaverasizlar. Qanaqada Sobirjon, qanaqada Gul qishloq, qanaqada sho'x. 140 ming aksiya, juma kuni kelaverasizlar. Kelaverasizlar. Aziz birodarlar. Ketyapti sekin sekin. Juma muborak.